Qatimga qarab savdo qilyapsiz, telefonga qarang. Tushunmadim. Nima tushunmaysiz? Telefon olishga keldingizmi? Nima qilishga keldim bo'lmasam? Qatimga qarayapsiz-da. Men yuzingizga qarab turibman. O'xshamayapti, ko'zingizni ko'ryapman-u. Xo'p. Sizga nima? Mana bir kunlik kiyinadigan pulimga san bir yil yashaysan. Xo'p. Kiyimingiz zo'r ekan. Просто сильный bo'lib kiyinyapsiz. Ne unaqa katta ketyapsiz? Men katta ketayotganim yo'q, o'zingizga o'xshab muomala qilyapman men. Xo'p. Men bir kunlik telefon olishga keldingizmi? Telefonni ko'ring-da, faqat menga qarayapsiz boyadan beri. Xo'p, bo'ldi. Nechi pul? 700. 700? Pensiyaga chiqqan telefoningizmi? Orqalari sinib yotibdi, oldilari dabdalasi chiqib yotibdi. Chaqqa-chuqqa bo'lib yotibdi. O'zim ishlatganman 700 o'shancha. O'zingiz ishlatgansiz? Da. Agar siz ishlatganingizni kimdir biladigan bo'lsa, butun umr sota olmayman bu telefonni. Tushunyapsizmi? Nimaga, nima qilibdi men ishlatsam? Voy, siz ishlatsangiz bu hozir men olib borib, misol uchun u kim ko'radigan bo'lsa, biladigan bo'lsa, sizdan olganimni hech kim olmay qo'yadi. Nimaga menga nima qilgan? Normalniy qizman u. Вот. Normalniy qizmisiz? Da. Voy billa. Вообще osmon ekansiz-da. 700 ustiga qo'shib 17 olmoqchiman. Bo'ldi, men o'zim sizga 17 qilib beraman. Nechi pul qilib berasiz buni? 700. Yo'q, 400 beraman. Yo'q. 400. 650. Yo'q, 400 dollarga berasizmi? Yo'q. Nechi pulga berasiz? 650, oxiri 600. Yo'q, realniy nechi pulga berasiz? 650 Yo'q, 450 beraman. 500. Yo'q, 450. 500 sizniki ham, meniki. Menga qarang, parolingiz nechi? Yuzimga tuting, ochiladi o'zi. Chiroyli. Tanimayapti chiroyli yuzingizni. Makiyaj qilmay chiqdim-da. Uyaltiryapti-da, qarang. Telegramingizga kirasiz, audio sevet bot deb yozasiz, birinchisi o'zi chiqib keladi. Startni bosasiz, o'zbekchani bitta bosasiz. Instagramga kirib turib, любой bitta videongizni kopировать qilib, mana shu botga bitta tashlasangiz, videoni ham yuklab beradi. Qo'shiqni yuklab olishni bossangiz, qo'shiqni ham boshlab chiqazib beradi. Tushunyapsizmi? Mana любой muzikangizni chiqazib beradi. Zo'r ekan. Ha, buni shunaqa afzalli tomonlari bor audio sevet botda. Nechi pul qilib berasiz? Sizga foydali bo'lsin deb aytdim-da. 500, 450 ga olaman. Baraka bo'lsa ketdi. Rozimisiz? Mayli, baraka. Bo'ldi. Xudo xohlasa, kimga shunaqa ishonchli xizmatlar kerak bo'lsa, o'zimiz borib olib ketamiz, bizga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Sizga variantga telefon ham qilib beraman. Tekshirib olsam, pulingizni sanab beraman.